Hay o'zim o'rgilib ketdi qo'shnilarimdan. Mani siylab, yo'qlab chiqqaningiz uchun. Sizlarga ham bir yaxshi yangiligim bor edi. Oyjon, voy o'zim o'rgilib. Qizim yaxshimisan? Yaxshi keldingmi? Assalomu alaykum Shahnoza kana, yaxshimisiz? Sharifa, yaxshimisiz? Rahmat. Yaxshi keldinglarmi? Yaxshi keldingmi qizaloq? Hozir qizim bilan sizlarga bir shirin choy damlab kelamiz. Hozir o'tirib turinglar. Bo'lmasiz bo'lardi. Qo'shnijon Dilbar opa qiziga bir ham yaxshi tarbiya berganday, odobli, pazanda, rosa havasim keladi. Ha, nimasini aytasiz? Husni ham, xulqi ham, bir ham go'zal. U qizni kelin qilgan odam baraka topadi. Ilohim yaxshi joylardan nasib qilsin. Ha, axir aytishadi-ku, onasi emas, yangasi maqtagan qizni oldi. Dildoran kineylar rosa maqtashadi. Uyishlariga ham, jiyanlariga qarashga ham hamma joyga ulguradi. Baraka topsin, ilohim baxtini bersin. Faqat yosh o'tib ketyapti-da. Osmon nikohi yerga tushsa-yu, shu qizni ham baxti ochilib ketardi. Lekin u qiz hech ham yoshi katta qizga o'xshamaydi, qo'g'irchoqdek qiz. Hali baxti ochilib ketadi, Dilbar opaning o'zi yaxshi. Xudo xolisi qizi ham yaxshi joyiga kelin bo'lib tushadi. Amin, Shoiraxon, aytganingiz kelsin. Hammamiz ham bolalarimiz rohatini ko'raylik. Voy qo'shnijonlar, men yaxshi ham chiqibsizlar. Bir ham zerikib o'tiruvdim. Bo'ri bu men, Dilbar opa, gaplashib o'tiring. Biz bilan hozirgina Dildorani maqtab turgandik. Ha, men ham Dildora to'g'risida sizlarga yaxshi xabarlar aytmoqchi bo'ldim. Xudo xolasa, Dildora qizimga bir ikki kundan beri bir joydan sovchi kelib turibdi. Bola ham bir yaxshi o'qimishli yigit ekan. Gap so'zlari binoyidi. Kamiga Dildorani ham bir ko'rishda yoqtirib qo'ygan. Xudo xolasa, bir-biriga ma'qul bo'lsa, yaqinda to'y. Qamishdan bel boylab xizmat qilasizlar. Voy, albatta de opajon. Xizmatdan qochardim de opajon. Bu yoqqa qamishdan bel bog'lab xizmatdamiz albatta. Dilbar opa, hozir yaxshilab surishtiringlar, kim ko'p tovlamachilar ko'p. Ha, to'g'ri aytasiz. Mana bir ko'zlab, asrab, avaylab shuncha yil boqqan qizimni shundoqini berib yuborib qo'yarmidim. Dadasini jo'natgan edim, so'rab surishtirib keldilar. Yaxshi joyga o'xshayapti. Yaxshi joy bo'lsa ikkilanmay beraveray opa. Ha, Xudo xolasa, so'rab surishtirib beramiz, Xudo xolasa. Shomolibman shekilli. Istman borga o'xshayapti. Kecha bu jon yomg'irda hovli supuring degandilar. Bir haftadan beri yomg'ir yog'sa ham hovli supurayotganim uchun zax o'tgan shekilli. Mayli, hech qisi yo'q. Tuzalib ketaman. Issig'imni o'lchashim kerak. Bo'lmasa, o'tgan safargidek shamollash o'tib ketmasin. Ilgari issig'im sira hech bunchalik baland bo'lmasdi. Dori ichsam tushar. Shuncha ishlarim turganda. Oyjonga nima deyman? Bu ahvolda xo'jayinimga qanday qarayman? Kasal bo'lishga haqqim yo'q. Axir, yangi kelin bo'lsam. Kelin. Voy kelin. Voy. Labay dedi. Kelin. Saldan keyin ketishim kerak. Mashinani yuvib, tozalab qo'ying. Xoliga datajon ozgina issiqim chiqayotgandi, shunga sovuq suvda. Ozib yozib bir xizmat buyurganimda yo'q demoqchimisiz? Kun bo'yi uyda o'tirsangiz, bitta ovqatni qilib charchab ustingiz chiqib qoldimi? Yuv beraman dadajon. O'tgan gal ham yuv bergandim-u, xo'p bo'ladi. Ha, mana bu boshqa gap. Kelin qaynatani gapini ikki qilmaydi. Xo'p dadajon. Xo'p bo'ladi. Men 20 daqiqada kiyinib chiqaman. Salonlarni ham yaxshilab tozalang. Xo'p bo'ladi.
Yaxshilabmas, mehr bilan tozalang. Ha, hojon, yaxshimisiz o'zingiz, suzomisiz? Ana kuni yaxshilab keldingizmi to'yga? Ha, yaxshimisiz? Siz ham borsangiz bo'lardi. Ordana qolsin. Bordim, chamada charchab qoldim. Chiqib keling, choy. Bordim yo'q. Oxirgi paytda holim yo'q, charchadim, hamma narsadan charchadim. Yaxshi ketadi oyijon, qani, zo'r bo'ldi. Bo'ja, choy-choy. Baraka toping. Ana kuni bir shirin ovqat qilsiz, bir shirin ovqat qilsiz, tuzi past bo'lib qopti deb bolajonim. Shunaqa yaxshi bo'libdi, keyin mazza qilib ko'rlatib ichib oldim. Doim shunaqa oyijon, har doim ovqatda tuzini mana shunaqa qilasiz. Chan burgat olmadim mana shu. Voy, ey, o'zingizni yoshligingiz shundoq qo'yib qo'ygan o'zingiz, o'zingiz, o'zingiz ham shunaqa edingiz. Chanda. O'rgatib olasiz, o'rgating. Mana ovqatimni o'g'lingiz ham mazza qilib yegan. Endi o'lgan kimdan mazza qilib yeganda? Yam sho'rlik. Shu kunlarda ozgina tobim yo'q bu jon, balkim shunga ozgina tuzini past qilgandirman. Voy, doim sizni tobingiz yo'q. Kelib o'p tushibsizki, har doim mazingiz yo'q sizni. Hali o'tim, hali butim horvatda duraz jon bolam-a. Doktorga borsangiz bo'lmaydimi? Doktorga bormoqchi bo'lib turgandim endigina bu jon. Voy, endi doktorma doktor yuraman-di. Shu yetmay turdi-ya endi. Oyjon, o'z bir narsa desiz-chi bunda? Ha, endi boradi de endi doktorga qaratsin. Ha, omismi? Oyjonizmi yana? Mayli, gapirsa, o'cha. Gaplasha qoling. Tez gaplasha mana o'cha. 10 soat qolib ketmay. Chaqqancha qon bo'ling, chaqqancha qon. Nuqul telefon qilaveradi, nimani gaplashadi bular? Ishdan qoldiradi Nuqul. Hay, o'zingizni yoshligingiz, o'zingizni yoshligingiz, o'zingizga o'xshaydigan. O'zingiz ham shunaqa imillab ish qilardingiz-da. O'zingiz o'zingiz, oling choyingiz ichin. Sovdi choy ham. Nimani gaplashyapti ekan? Nimani gap qilishyapti ekan har kuni? Shuni ayting. Bir kun poylashingiz kerak-da, bir poylang. Betdagi gap u yoqqa olib kelmading. Ha, shunaqa deyman. Eting. Aytaman. Hop, sanlar vaqtida telefon yo'q dedi, a? Rashidaxon kelin. Bobasi siz ham, a? Assalomu alaykum, oyijon. Va alaykum assalom, qizim, yaxshimisan? Kuyovim yaxshimi? Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Sizlarni juda ham sog'indim, oyijon. Bugun alo-jalo tushlik ko'rib yuribman. Shunga xavotir olib qo'ng'iroq qilgandim. Xavotirmang, hammasi yaxshi. Yo, uy ishlariga ulgurolmay qolsam. Ozgina ovozingdan sezib turibman. Nima bo'ldi, qizim? Dildora. Dildora. Nima bo'ldi, qizim? Alo. Dildora, qizim. Qizim. Opersam. Oyjon, ko'zingni ochding, xayriyati. Yaxshimisan? Telefonda shunday gaplashib turib, telefonni qo'yding-ku. Yuragim shunday sezib yugurib keldim de. Nima bo'ldi, qizim? Bilmadim, oyjon. Shamollabman shekilli. Voy. Men bilan gaplashib turib, xushingdan ketibsan, bolam. Savolimga javob bermaganingdan keyin yuragim g'ash bo'lib yugurib kelaverdim. Shunchalik mazang yo'q ekan, qaynonangga aytsam bo'lmasmidi? Aytganda, oyijon. Qaynona buvinam yo'q, bizga xabarimiz yo'q deyishdi. Doktor chaqirdik, tez yordam keldi. Qon bosimi men tushib ketibdi, qoning kamayib ketibdi. Yaxshi-yaxshi yeb yursang bo'lmasmidi, qizim? Endi unaq qilmagin bolam. Sog'lig'ingga ozgina e'tiborliroq bo'l. Hali menga sog'lom nabirali tuhfa qilishing kerak. Oyijon. Mayli. Ularga yeta olmasang, eringga yet. Ering ham olib kelolmasalar, o'zimga yet. Nima yeging kelsa o'zim olib kelib beraman, qizim.
Bitti yo, bitti kızım bu se. Şunda yüreklerim ezilip gitti kesel bu geneğini bilip. Sağlamına birilerimle onası buluşun kere. O zine asrayın kızım. Hapaycan, özür, sizi yama varım koydum. Yo canım bola, baktım yaman bu sen buldu. Doktor gelip doğruyla yazıp getirdi. Ki kızım şu doğruyunu vakti de geç. Bir iki gün dam alıp durasam mı? Kaynonun gemi yeter mi? Bir iki gün dam alıp uzun geke vayın. Ke bolam, şu doğruyunu iç vayın. Ke korktu var diyeyim ben bolam. Yo, avara qilmadin qizim. Baxtimga sog' bo'l. Omon bo'lsin bo'ldi. Mayli bola jonim, dadinam xavotir olib qolildi. Ahliroq keta qolaydi. Yaxshi o'tir qizim. Oyijon. O'zingni o'rintirma. Dorilaringni vaqtida ichgin. Mayli bolam, yaxshi. Qo'lmasimingiz biroz pastroq nazarimda. Yaxshi ovqatlanmayapsizmi? Yo'q, ovqatlanyapman. Sizga hozir retsept dorilar yozib beraman. Mana bu dorilarni turmush o'rtog'ingiz o'z vaqtida muntazam ichib turish kerak. O'z vaqtida berasiz. Ana bu yerda esa o'zingiz ham vaqt-vaqti bilan dorilarni ichib turasiz. Haliga opa, sizdan bir narsa so'rasam maylimi? So'rayvering, bemalol qilaman sizdan. Homilador bo'la olamanmi? Bu qancha muddatda bo'lishi mumkin? To'g'risini aytsam, turmush o'rtog'ingizning hozirgi vaziyatida homilador bo'lishingiz biroz qiyinroq. Muntazam davo choralari sabab bo'lishi mumkin, biroz vaqt kerak bo'ladi. Tibbiyot nuqtai nazaridan kelib chiqsak, ozgina sabr qilasiz. Albatta, hammasi Allohdan, Xudo xolisa, hammasi yaxshi bo'ladi. Sabr qilamiz, yaxshi bo'ladi. Shunday deding. Ochig'ini aytganingiz uchun ham rahmat, opa. Anvarjon, bola. Nima bo'ldi? Yotishingni qarama. Nima bo'ldi? Sumsan? Shifokorga bormadim jon bolam. Unaqa bo'lish kerak emas edi. Oxir paytlar tez-tez bizni qilyapti. Unaqa qo'rqitmagin jon bolam. Balki oddiy shamollashdir. Yaqindagina Hindistondan doktorlar kelib ko'rib ketishdi-yu. Bilmadim oyijon. Shifokorga bormadingmi bolam? Unaqa bo'lish kerak emas edi. Menga qarang kelin. Voy bolajonim, ismasi bolajonim. O'zingga qarasang bo'lmaydi. Qaramagansiz kiyimiga yengilib yurib-yurgan mashlaqa qilib. Hamma ayb sizda. Yosh bu ham yosh. Yosh bu ham hali o'rgatish kerak. Siz ham o'rgatganman, buni ham o'rgatish kerak. O'rgatish bu odam bo'ladi. Odam bo'ladi bir kun sizga o'xshab katta bo'lsa. Hozir yoshlik degan. Xavotir olmang, hammasi yoshib ketadi, xudo xolisa. Sıkılmayın canım bana, sanki sıkılış mümkün olmaz. Ay,
Avaz Bey, yaxshi keldingizmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Charchamasizmi? Kech bo'lganda bir o'zingiz qat ketasiz. Haliga akizi dorilari qolmagandi. Shunga siz akizi yonlariga chiqib turing, men tezda dorixonaga borib kelaman. Dorixonaga bo'lsa o'zim chiqib kelaman. Bir o'zingiz nima qilasiz ko'chada yurib? Bering, men o'zim olib kelib beraman sizga dorilarni. Beravering. Xo'p, mana. Siz ham qiynalib qoldingiz akamga qarab. Yo'q, nega unaqa deysiz, Avaz Bey? Kina, kech bo'lganda bunaqa bemahal ko'chaga chiqmang. Nima muammo bo'lsa mana menga aytib, hammasini o'zim hal qilaman. Rahmat Avaz Bey. Siz bemalol akamga qaroring, men shu dorilarni hammasini sizga yetkazib beraman. Xo'p, rahmat Avaz Bey. Borasiz. Siz ham akamga qaring, men shu dorilarni sizga yetkazib beraman. Xo'p. Eh. Bunchalar hayot beshavqat. Akam endigina kuchga to'lgan paytida kasal ularni yengyapti. Essiz yoshlik. Yoshlik chog'lari tengdoshlari bilan birgalikda emas. Og'ir ahvolda hozir. Kelinoyim ham juda sabrli. Men ularga faqat baxt tilayman. Alloh ularga rahim qilsin. Akamning dardiga shifo bersin. Uyimizga quvonch to'lsin. Bizani ham uyimizda bir kun kelib chaqaloq ovozlar yayrasin. O'zing kuch-quvvat ber akamga. Kenangga sabr ber Alloh. O'zing mushkulimizni oson qil. Bu sinovlarni yengib o'tishda sabr ber. Nega? Nega bunday bo'ldi? Nega faqatgina mening boshimda qora bulutlar to'planaveradi? Bu kul tuzalib ketishimga qattiq ishongandim. Hamma singari baxtli hayot kechiraman, shiringina oilam bo'ladi deb xayol qilardim. Bari bir zumda tumandek tarqab ketdi. Nogiron erkak. Endi bir umr shu tamg'a bilan yashayman. Hozirki yurib turibman, ertaga yotib qolsam-chi? Dildor meni tashlab ketsa-chi? Unda nima qilaman? Tashlab ketarmikan? Yo'q, qolarmikan? Hozirgi qizlar kasalvand erni boqib o'tirarmidi? To'g'ri-da, yarimjon erni boshiga uradimi? Taqdir.
taqdir meni xushlamaydimi deyman-da. Bo'lmasa yosh boshimga shuncha tashvish solarmidi? Avvallari nogironlar aravachasidagi bolalarni ko'rsam rahmim kelardi. Endi o'sha aravachadagi bolalardan farqim yo'q. Jismim tirik, ruhim esa sekin asta bo'lib bormoqda. Nega men? Nega? Nahot shu bilan hammasi nihoyasiga yetsa. Nima bo'lganda ham hammasiga tayyor turish kerak. Shoshma Anvar, shoshma. Sovuqqon bo'lishga harakat qil. Aqlingni ishlat. Sabrli bo'lish kerak. Nima bo'lgan taqdirda ham bu dardni yengib o'tish kerak. Nima bo'lsa ham. Eh, seni canım, şu kudalarımcı bana çuçuruştu, bizana aldaştı. Dilbar abba, bunda çüntür bırak, yapırın. Nima bo'yapti? Nega bunaqasiz? Ve şu kuyovumcı, nogiron ekan, bizga yetişmedi. Opa, şunga shuncha vahmami? Davolanar, tuzalar. Ey, vahm emas. Bu haqiqat. Shu aldanganimga hecham chidolmayman. Qancha sovchilar kelgan edi qizimga. Qancha joylarga bermagan edim. Bu kuyov kasalmand ekan. Buyragidan operatsiya bo'lgan ekan. Hatto Hindistonga borib operatsiya qildirib kelishgan ekan. Xolijon, bunaqa gaplar yo'q edi-ku avval. Bizaga yetishmagan. Bizani aldashgan, qarindoshlik rishtasini yolg'on bilan boshlashgan. Agar buyragi kasal bo'lsa, opa, hozir meditsina, tibbiyot kuchayib ketgan. Bitta buyrak bilan ham yashayotganlar, baxtli yashayotganlar qancha? Mayli, eri kasalmon bo'lsa mayli ko'ya. Qizim bechora kechasi bilan mijja qoqmay erini ukollarini qiladi, dorisini qiladi. Ertalab sahardan qaynonasiga choy tayyorla, qaynotasiga choy tayyorla. Yana kamiga soat 8 da bu jonisiga choy tayyorla. Ozgina uxlab qolsa, bu jonisi butun idishlarni olib derazadan uloqtirarmish. Kamiga qaynotasi ishdan kelib, mashinamni yuvib qo'ydingmi kelin deb dag'dag'a qilarmish. Shularga chidolmadim. Chidolmayman, hech ham chidolmayman. Ha, qiyin. Endi Dilbar opa, darro ajratishga tushmaylik. Biroz yana vaqt beraylik. Yaxshi bo'lib ketishar. Hammamizda ham shunaqa bo'ladi. Boshida bir uydan bir xonadonga tushganimizdan keyin o'rganishimiz, o'sha xonadonga ko'nikishimiz oson bo'lmaydi. Xolajon, hammasi yaxshi bo'lib ketar, balkim. Guldek qizim ko'z o'ngimda so'libatdi. Qando xonadonlarga bermagan edim. Ey, kecha ajrashtirib olaman. Ajrashtirmasam bo'lmaydi. Yo'q, Dilbar opa, shoshilmaylik. Kecha televizorda bir narsani ko'rdim. Ko'rsatuv bo'yotgan ekan. Salomatlik haqida. Aynan mashu nefrologiya bo'yicha. O'sha buyragidan ajralgan, xullas buyragiga muolajalar olgan, yaxshi davolanib, baxtli bo'lib yaxshi yashayotgan oila chiqib gapirdi. Endi juda ham bir umidsizlikka tushmang, Dilbar opa. Ozgina kutaylik, xudo xolasa yaxshi bo'lib ketadi. Davolasa, davosi bordir axir. Qani edi davolasa. Kecha bir tanish doktorim bor edi. Shunga borib maslahat qildik. Maslahat qilsak, kuyovimni bu tashxisi bilan farzand ko'rish imkoniyati juda kam ekan. Endi bu odamlarning gapi. Lekin xudoning bitgan taqdiri qanaqaligini hech kim bilmaydi oldindan.
bizi kutmagan mucizelarga boy bu hayot. Xudo xolasa yaxshi bo'ladi. To'g'ri, qiyin vaziyatingiz. Og'ir, Dildoraga ham oson emas. Lekin kuyoviz yomon bolaga o'xshamagan, gap so'zlari joyida, ikkaloligi bir-biriga muhabbati bor. Ajratishga harakat qilish kerak emas, balki yaxshi bo'lib ketar. Inshaalloh yaxshi bo'lsin. Vaqt hammasiga vaqt va sabr kerak. Voy orta. Qalisa? Voy Zarif, qalisa? Nasasan? Yaxshi bo'lsanmi, tuzumisan? Yaxshiroq. Voy, ming yil bo'ldi ko'rmaganimga. Voy. Nega ming yil bo'lar ekan? Atigi 3 yil bo'ldi. Oxirgi marta qizingni tug'ilgan kuniga borgandim-ku. Aytgancha, qizi ancha katta bo'lib qoldimi? Biram shoq bo'lgan. Katta bo'lsin iloyim. O'zingda nima gaplar? Yengiliklar bormi? Yo'q, hozircha. Endi xudo xolasa bo'lib qolar. Qaynini indamayaptimi? Yo'q. Odatda qaynonalar qo'ymasdi-yu. Endi hayotda shunaqa vaziyatlar bo'lar ekan ki, bolajon. Mayli, siqilma, o'ylama. Sabrli bo'l. Alloh senga farzand berib qolar. Xudo xolasa. Umidsiz bo'lma. Rahmat, bolajon. Alo. Alo, Dildoraxon, yaxshimisiz? Voy, assalomu alaykum. Opajon, yaxshimisiz? Vaalaykum
Hamma sog'